Selamünaleyküm. Men kelajak insonlar akademiyasi menejeri Munisaman. Iltimos qilardim yangi qo'shiladiganlar audiosini o'chirib kirishini. Hozir darsimiz boshlanadi va mana shu 5 kunlik marafonimiz eng kerakli, eng zo'r anglashlarini olishingizga ishonaman. Marafon menimcha hammaga yoqdi shekilli. Natijalar haqiqatdan ham zo'r. Lichkalarimiz ham, guruhlar ham natijalar bilan to'lgan va biz judayam xursandmiz natijalardan. Ilohim natijalaringiz davomiy bo'lsin. Doim o'zingiz ustingizda ishlang. Bu marafon sizga o'ylashimcha marafonda qatnashgan hammaga anglash bo'ldi. Ya'ni siz nimani xohlaysiz, o'sha narsani o'zingiz ong osti dasturlaringizni to'g'irlagan holda, bloklaringizni, qo'rquvlaringizni yechgan holda nimani xohlaysiz, orzu qilsangiz o'sha narsani hayotingizga tortib olishingizga ishondingiz deb o'ylayman. O'zingiz isbotini ko'rdingiz, natijalari ko'rdingiz. Mana endi harakatni qilishingiz shart, chunki odam ishonsa kuchli harakat qiladi-da, motivatsiya bilan harakat qiladi va menimcha marafondagi 100% hamma o'zi xohlagan narsasiga erisha olishiga ishondi. Va bu marafonda bor yo'g'i 5 kunlik marafonda erishilgan natijalar hali bu boshlanishi. Chunki bizi o'quvchilarimizda, bizi treninglarimizda, prof kurslarimizda o'qigan o'quvchilarimizda bundan ham zo'r natijalar, bundan ham bomba natijalar. Mashinalar, biznes yo'llarini ochilishi, o'zini ofislarini, hattoki chet elda o'zlarini ofislarini ochgan o'quvchilarimiz juda ham ko'p. Katta pullar, katta sovg'alar mana bugun ham tali ustozi prof kurslarida o'qigan Sohiba opadan hamma guruhlarda natija bordi, ko'rgan bo'lsangiz kerak. Bor yo'g'i bir soat ichida 50 dollarlik sessiya o'tkazdim deb hammaga natijalarini bo'lishdilar. Izabilia treningiga to'liq o'qiganimdan beri har kuni pul kelyapti deb aytdilar. Va bu natijalardan biz judayam xursandmiz. Natijalaringizni, rahmatlaringizni tali ustozga yetkazib turibmiz. Tali ustozam juda ham xursandlar, garchi guruhda hammaga javob qaytarishga ulgurmasalar-da kuzatib natijalardan xursand bo'lib boryaptilar. Shu o'rinda 5 kun ichida o'zini vaqtini ayamasdan sizlarga yordam bergan, vazifalari tekshirgan kuratorlarga ham kattakon rahmat aytamiz. Kuratorlar ham xuddi sizdek katta pullarga ochilish niyatida Izabilia treningiga to'lov qilib o'qishgan, yuqori natijalarga erishganligi uchun biz ularni kurator qilib tanlab olganmiz va mana 5 kun sizlarga qanchalik motivatsiya bergan bo'lsa, ular chin qalbidan o'zini bor kuch g'ayratini ko'rsatib yordam berishdi, chunki ular o'zlari natijaga chiqishgan. Kuratorlarimiz hammasi juda ham kutilganidan ham zo'r natijaga chiqishgandi. O'shaning uchun ular ishonishadi marafondagi hammada zo'r anglashlar bo'lishiga, zo'r natijalar bo'lishiga ishonib harakat qilishdi. Sizlarga motivatsiya yordam berishdi. Hali bu natijalar hali bu boshlanishi. Bilasizmi, mana shu 5 kunlik olgan darsingizni natijasi hali bir oydan keyin ham bilinadi. Masalan, natijalar hali davom etadi. Natijalaringiz albatta biz asosiy guruhimizda bo'lishib borishingizni yoki adminlar lichkasiga yuborishingizni iltimos qilamiz. Bo'ldingmi, Munisa? Bo'ldimi? Bo'ldim. Assalomu alaykum hammaga. Ovoz bormi? Yaxshi eshitilyaptimi ovozim? Assalomu alaykum azizlarim. Assalomu alaykum. Obunachilar hali kirishyapti ekan, ishtirokchilar 1262-da. Men o'ylaymanki, hali yana kirishadi deb, guruhlarimizdan qo'shilishadi deb va bugun biz sizlar bilan marafonda yakuniy qismida, ya'ni 5-chi kunida biz sizlar 4 kun juda ham ajoyib anglashlar, juda ham go'zal darsliklarni oldilaringiz, mashqlar va vazifalar bajardilaringiz va endi mana shu 4 kun ichida juda ham ko'pchilik yozganini o'qidim. Ustoz, biz
Ko'p joylarda o'qiymiz, natijalar zo'r bo'ladi, lekin keyin to'xtatganimizdan so'ng natijalar ham to'xtaydi. Buni sababi nimada deb yozganlaringizni o'qidim va bugun bu savollaringizga ham javob beraman va undan keyin juda ham ko'pchilik hozir mana yonimda kompyuter turibdi, yozganlaringizni bitta-bitta o'qimoqchiman va ko'pchilikni yana bergan savollari ichida shunday narsalar bor ediki, har doim ham ongni qayta dasturlash yordam bermaydi. Har doim ham ongni qayta dasturlash. Endi mana shundoq bir tomonlama, hali ham o'z negativida qolgan odamlar bor-da. Shunday narsalar yozishganini ham ko'rdim va ularning fikri to'g'ri. Ularning fikri to'g'ri va buni ham men sizlarga hozir tushuntirib beraman. Umuman nima bo'layotganligini ularni ongida shu vaqtda, ya'ni mana shunday narsalar yozayotganda ularni ongi nimani ko'rayotganini va qanday fikrlayotganligini ham sizlarga tushuntirib bermoqchiman. Va mana e'tibor qaratinglar-da, agarda siz maqsadni to'g'ri qo'ysangiz, niyatni to'g'ri qo'ysangiz va mana shu maqsadingizni, niyatingizni o'zingizni qoniqtirgan, o'zingizni hayotiy maqsadingiz, hayotiy missiyangizdan kelib chiqqan yoki bo'lmasam, mana shu niyat sizni qoniqtiradigan darajada qo'yilgan bo'lsa, unda bu niyat albatta amalga oshishi kerak. Chunki Alloh aytgan, sen tila, men beraman degan, ya'ni sen tila, men barakangni beraman degan. Shuning uchun ham tilashni ham to'g'ri tilash kerak va men sizlarga mana shu 4 kun davomida qanday etib to'g'ri orzu qilish, to'g'ri niyat qilish, qanday qilib shaxsiy egoni, ya'ni shaxsiy menni qoniqtirish va qanday etib hayotiy missiyasini topish va qanday etib hayotiy missiyasi orqali turli affirmatsiyalar orqali, ya'ni ongli ravishda ongni dasturlab natijaga chiqish mumkinligini aytib qadamma-qadam tushuntirib berdim. Va bu 100% ishlaydi. Hammasi 100% ishlaydi. Bu texnikalar barisi ishlaydi. Mana sizlar 4 kun ichida uje o'zlaringizda o'zgarish his qildilaringiz. Mana shu 4 kun ichida juda ham ko'pchiligingiz hayotingizda qandaydir kichik-kichik natijalar kirib kelayotganini kuzatdingiz va bu go'zal. Bu davom ettirish kerak buni. Ya'ni siz doimiy ongingiz bilan mana shunday chuqur ishlashingiz kerak. Doimiy o'z ustingizda ishlashingiz kerak. Doimiy maqsadlar qo'yish, doimiy maqsadlar yozish, doimiy harakat qilish, doimiy intilish, doimiy affirmatsiyalar va doim fikr xayolni pozitivda ushlash kerak. Bilasizlarmi, bir xil odamlar dangasa bo'lishadi-da, harakat qilishni yoqtirishmaydi. Ular o'ylashadiki, hamma narsani menga kimdir qilib berishi kerak. Hamma narsani men uchun kimdir yaratib berishi kerak deb o'ylashadi-da va bir kun, ikki kun, uch kun, to'rt kun qilishadi, undan keyin qilmay qo'yishadi. Hattoki menda shunday o'quvchilar bor. Izabilia treningimiz, eshitgan bo'lsalaringiz kerak, Izabilia treningimizda juda ham ko'p o'quvchilarimiz a'lo natijalarga chiqishgan, yuqori natijalarga. Izabilia treningimizda narxi $250 turadi. Ya'ni bu $250lik trening. Pul to'lab odamlar kelib texnikalarni bajarishmaydi. Uyda vazifalarni bajarishmaydi. Odamlar o'ylaydiki, men pul to'ladimmi? Demak, endi sehrli tayoqcha orqali meni hayotimda pullar kirib kelishi kerak deb o'ylaydi. Pul to'ladimmi? Endi nimadir ro'y berib, meni hayotimga imkoniyatlar kirib kelishi kerak. Biznesim rivojlanib, o'z-o'zidan bo'lib ketishi kerak deb o'ylaydi. Azizlarim, o'z-o'zidan hech narsa bo'lmaydi, hech qachon bo'lmaydi. Bo'ladi qachon? Qachonki siz sizga berilgan vazifani bajarsangiz. Qachonki siz sizga aytilgan texnikani bajarsangiz. Ya'ni bu yerda hech qanday sehr yo'q. Bu yerda hech qanday sehrli tayoqcha ham yo'q. Sizga yoshligingizda o'rgatilmagan, yoshligingizda berilmagan dasturlar sizga yuklaniladi va bu dastur yuklanilishi uchun siz texnikani bajarishingiz kerak. Bu dastur sizni ongingizga o'tirishi uchun siz yozma mashqini, yozma vazifani bajarishingiz kerak. Shunda sizni hayotingizda o'zgarishlar bo'lishni boshlaydi. Bilasizlarmi, biz ota-onamizni ayblolmaymiz, bizni ongimizga
boylarcha fikrlash yo'llarini, dasturlarini kiritib qo'ymagani uchun. Biz ota-onamizni ayblolmaymiz, bizni pulni to'g'ri sarflash, pul topish va pul ishlatishni, investitsiya, dividend degan narsalarni bizlarga o'rgatmagani uchun biz ularni ayblolmaymiz. Chunki ular o'zlari ham buni bilmagandir. Chunki agar ota-onamiz bilganda bizni o'rgatishar edi. Ota-onamiz avvalambor shaxsiy egoni qoniqtirish kerak, shaxsiy menni qoniqtirish kerak niyat qilganda. Niyat qilganda shaxsiy manfaatni o'ylamay qilish kerak. Niyat qilganda beminnat qilinishi kerak. Qanday niyat to'g'ri qilinadi? Agar ota-onamiz bu narsalarni bilganida edi, ular bizga albatta o'rgatar edi. Chunki ota-ona o'z farzandiga eng yaxshisini bergisi keladi. Eng a'losini bergisi keladi, eng zo'rini bergisi keladi. Va ko'p hollarda ota-ona o'zi anglamagan, tushunmagan, bilmagan holatda bizga noto'g'ri dasturlarni ham berib qo'yishi mumkin. Bunday holatlar ham bor. Bizga foyda bermaydigan dasturlarni ham berib qo'yishi mumkin. Lekin nima bo'lganda ham biz ota-onamizdan buning uchun xafa bo'la olmaymiz. Biz ota-onamiz ota-onamizni bu uchun aybla olmaymiz, aybdor qila olmaymiz. Chunki o'zi bilmagan birovga nima beradi, nima o'rgatadi? Ular o'zi tushunmagan boylarcha fikrlashni. Aks holda biz bugun millionerlar bo'lardik, boy ota-onalarning bolalari bo'lardik, to'g'rimi? Yoki bo'lmasam ular o'zlari bilmagandir. Masalan, qanday qilib to'g'ri niyat qilishda, to'g'ri orzu qilishda shaxsiy manfaatni ko'zlamaslikni. Shu sababdan azizlarim, ota-onaga xafa bo'lmaslik kerak, ota-onadan inkor aytmaslik kerak. Chunki bizni hayotimizga kim bo'lishingizdan qat'iy nazar, erkakmisiz, ayolmisiz, sizni hayotingizga kirib keladigan pul onangizni roziligi orqali kirib keladi. Chunki ayol zoti moddiylik energiyasi bilan ta'minlovchi hisoblanadi. Mana bilasizlarmi? Erkaklarga aytadi, agar dedi, turmush o'rtoq oilasini, ayolini boqsa, nima uchun turmush o'rtoq ayolini boqishi kerak? Eshitganmisizlar mana shu narsani? Musulmonchilikda ham aytiladi, hamma joyda aytiladi. Erkak ayolini boqishi kerak deb aytiladi. Buni asl sababi nimada? Men sizlarga hozir buning chuqurroq sababini tushuntirib beraman. Chunki biz ayollar yerdan energiyani olamiz. Biz yer energiyasi bilan ta'minlanamiz doimiy ravishda. Bizni manbamiz yer hisoblanadi. Yer esa bu moddiylik demakdir. Pul esa bu moddiy, ya'ni pul bu qog'oz, bu moddiy narsa. Erkaklar esa energiyani osmondan olishadi. Ular koinot energiyasi bilan tanasi, ularning tanasi koinot energiyasi bilan ta'minlanadi. Bu degani ular mana shu ular aqlan ishlaydi, aql bilan. Erkaklarda aql zo'r ishlaydi, bilgansizlar. Ayollar esa hissiyotlar bilan ishlaydi. Hissiyotlar bilan ishlashining sababi ular yerga bog'langan. Erkak aql bilan, bu 7-chi chakra hisoblanadi o'z aslida, aql bilan ishlashining sababi erkak koinot energiyasiga bog'liq. Agarda siz pulingiz ko'p bo'lsa, birinchi o'rinda onangizni rozi qiling, onangizga pul bering. Ikkinchi o'rinda ayolingizga pul bering. Agar erkak kishi bo'lsangiz, ha, pul bering ayolingizga. Chunki siz ayolingizga pul bergan saringiz, ayolingiz sizga moddiylikni beraveradi va sizni pulingiz ko'payaveradi. Ya'ni sizni aqlingiz pul topish yo'llarini qidirib, izlab topaveradi, chunki sizlarda aql baribir zo'r ishlaydi, erkaklarda aql. Bu deganim men ayollarni aqlsiz deganim emas. Ayollar ko'proq hissiyotlar bilan bog'liq. Ayollar ko'proq his, tuyg'u, onalik, materinskiy instinkt, bu sal boshqacharoq. Lekin erkaklar bu aql, miya, mana bu ularda mantiq, ularda kuchli ishlaydi erkaklarda. Shuning uchun aynan erkaklar mantiqiy, aqliy ravishda harakat qilgan holda ular pul topish yo'llarini ayol kishidan ko'ra ko'proq topa oladi. Lekin o'sha pul topishi uchun, katta pul topishi uchun ular energiyani
moddiylik energiyasini ayol kishidan oladi. Bu ayol yo onasi, yo ayoli, yo opasi, yo singlisi, yo qizi bo'ladi. Agar eshitgan bo'lsalaringiz, bir ajoyib gap bor. Har bir kuchli erkakning orqasidan dono ayol turadi deb. Eshitganmisizlar? Va bu haqiqat. Bu dono ayol xoh onasidir, xoh ayolidir, xoh singlisidir, xoh opasidir va xoh qizidir. Nima uchun aynan ayol kishi? Chunki har bir kuchli erkak moddiy energiyani, mana shu pul energiyasini ayol kishidan oladi. Chunki ayol kishi yer bilan bog'liq. Yerdan ayol kishi shu endi bizni tanamiz shunday moslashgan, biz yerdan tortib olamiz o'sha moddiylik energiyasini. Erkak aqlli, ayol energiyada. Ya'ni erkakni agar ayol ruhlantirmasa, erkak o'z yo'lini topib katta pullarga chiqib ketishi oson bo'lmaydi. Erkakka ayol motivatsiya bermasa, erkak ya'ni to'g'ri fikrlashi oson bo'lmaydi. Erkakni ayol tan olmasa, ya'ni siz zo'rsiz, siz juda ham aqlli insonsiz, siz lider qobiliyatlaringiz bor, siz katta daromadga chiqa olasiz deb rahbarlantirilish, tan olinish ayol kishi tomonidan berilmasa, erkak katta daromadga chiqa olmaydi. Bu narsani men o'ylaymanki, ko'pchilik tushunadi deb o'ylayman. Shuning uchun agarda siz xoh ayol bo'ling, ayollarda ham xuddi shunday. Agar siz ayol bo'lsangiz va siz pul topadigan ayol bo'lsangiz, unda sizning pulingiz ko'p bo'lishi uchun oldin onangizni rozi qiling. Onani rozi qiling. Va undan so'ng o'zingizga o'sha pul energiyasi keladi, pul manbasi keladi, chunki aslida pul energiyasi bizga onalardan keladi, onadan, ona berishi kerak. Aslida bizga bu energiya shuncha onangizga qancha ko'p bersangiz, shuncha yaxshi. Qancha bersangiz, shuncha yaxshi onangizga. Va bu hamma joyda yozilgan. Bizni muqaddas dinimiz islomda ham bu narsa yozilgan. Shu sababdan azizlarim, biz ota-onamizdan xafa bo'lmasligimiz kerak. Bizga pul dasturlarini singdirmaganligi uchun, aksincha biz onamizdan minnatdor bo'lishimiz kerak va doim onamizga yordam berishimiz kerak. Shunda bizning pulimiz ko'payadi. Bizda pul ko'p bo'ladi. Siz xoh ayol bo'ling, xoh erkak bo'ling. Erkaklar esa buni doimiy ayollarga nisbatan qilishi kerak. Shunda ular ayollar tomonidan rag'batlantirilishadi, ayollar tomonidan tan olinishadi va ayollar tomonidan ruhlantirish, motivatsiya olishadi. Shunda ularning ishi yana ham yurishadi. Ular yana ham zo'r bo'lib ketadi, ular yana ham boy bo'lib ketadi. Bu erkaklarga qaratilgan. Endi sizlarni yozgan savollaringizdan shuncha joyda o'qib, shuncha bilim olib qatnashib yurgan vaqtlarimda natija bo'lgan. To'xtatganimda natija to'xtagan. Sizlarni ham marafonlaringizdan keyin natija to'xtaydimi degan qo'rquvim bor. Agarda sizda natija to'xtasa, bunday bo'lishi mumkin. Sizda natija to'xtasa, bu deganiki sizning dasturlaringiz ajdodiy dasturlar degan. Azizlarim, dasturlar to'rt turda bo'ladi. Birinchi turdagi dasturlar bular hayotiy dasturlar, umuman psixologiya, mana kim institutda psixologiyani o'qigan bo'lsa, psixologiya 3 turda dasturlarni tan oladi, 4-chi turdagi dasturni tan olmaydi. Chunki 4-chi turdagi dastur bu ezoterikaga tegishli dastur bo'lganligi uchun psixologiya uni tan olmaydi. Davomida mana tug'ilganimizda hozirgi yoshimizgacha yig'gan dasturlarimiz, bu bizning fikrlarimizda doimo aylanib yuradi, bizning tushlarimizga kiradi. Undan keyingi ikkinchi dasturlar toifasi bu bizning ajdodiy dasturlarimiz, ya'ni ota-onamizdan kelgan dasturlarimiz. Ota-onamiz kuchli ishongan e'tiqodlari. Ya'ni ota-ona agarda meni urug'imda boy bo'lmagan, bolalarim ham boy bo'lmaydi, shifoladim deb ishonsa, unda siz ota-onangizdan shunday gaplarni eshitgan bo'lsangiz, demak bilingki, sizda ajdodiy pulga bo'lgan kuchli dasturlar bor. Bu ikkinchi turdagi dasturlar. Uchinchi turdagi dasturlar bu tarixiy dasturlar. Tarixiy dasturlarni biz ko'pincha tarixiy kitoblardan, tarixiy kinolardan olganmiz. Masalan,
Nemislar faşistlar bo'ladi. Biz nemislarni tanimaymiz kerak bo'lsa. Biz ular bilan hech qachon o'rtoq bo'lmaganmiz, do'st bo'lmaganmiz, lekin biz noyingimizda ularga nisbatan uje maktabdan qolgan noto'g'ri dastur bor. Nemis bu yaxshi emas degan. Xuddi shunday boshqa millatlarga ham, boshqa din vakillariga ham biz hali biz ularni tanimaymiz. Ularni ichida ham yaxshi insonlar bo'lishi mumkin. Ularni ichida ham anaqa besh barmoq bir xil emas, to'g'rimi? Lekin baribir biz o'sha insonlarga nisbatan qandaydir qabul qilmaslik va inkor his etamiz. Buni sababi siz o'qigan kitoblar. Buni sababi sizda sizga maktabda aytilgan tarix bilan bog'liq bo'lgan, ya'ni o'tmish bilan bog'liq bo'lgan qandaydir voqealar. Bu tarixiy dasturlar toifasiga kiradi va bu tarixiy dasturlar deyiladi. Endi 4-chi turdagi dasturlar, bu dasturlar hali psixologiyada tan olinmagan, dinda ham bu dasturlar tan olinmagan, lekin ezoterikada bu dasturlar tan olingan. Bu karma deb ataladi. Karma. Karmadan kelgan dasturlar, ya'ni o'tgan hayotlardan kelgan dasturlar deb ataladi. Endi karmadan kelgan dasturlar ham turli xil bo'lishi mumkin. Pullarga bog'liq, munosabatlarga bog'liq, imkoniyatlarga bog'liq, yuqori natijalarga bog'liq bo'lishi mumkin. Endi sizni savolingiz, menda ham natija to'xtab qoladimi deb yozgansiz. Sizda natija to'xtab qoladi agarda sizni dasturlaringiz, ya'ni inkor va buzg'unchi dasturlaringiz sizni ota-onangizga tegishli bo'lsa, ya'ni bu kuchli dasturlar hisoblanadi, ajdodiy dasturlar. Ota-onangizga tegishli bo'lgan ajdodiy negativ buzg'unchi dasturlaringiz bo'lsa, unda ha texnikalarni bajarganingizdan so'ng, ya'ni natija to'xtashi mumkin. Agarda sizni dasturlaringiz tarixiy va hayotiy bo'lsa, unda bu juda ham oson va yengil pozitiv fikrlash orqali siz tarixiy va hayotiy dasturlarni o'zgartira olasiz. Hattoki affirmatsiyalar orqali ham siz tarixiy va hayotiy dasturlaringizni o'zgartirishingiz mumkin. Ya'ni fikringizni o'zgartirasiz, sizni hayotiy dasturingiz o'zgartiradi. Ya'ni ishonchingiz. Agarda siz doimo pulli bor odamlar yomon odamlar deb fikrlasangiz shifoladim. Va bu sizni hayotiy dasturingiz bo'lsa, bu dasturni so'zingizni pozitivga o'zgartirgan holda, ya'ni affirmatsiya orqali pozitivga o'zgartirgan holda boy odamlarning orasida yaxshi odamlar ham bor deb pozitivga o'zgartirganingizda va buni qaytarib yurgan vaqtingizda siz ongingizni o'sha pozitiv narsaga dasturlaysiz va hayotiy dasturlaringiz oson va yengil kechiladi. Va xuddi shunday tarixiy dasturlar ham mikrofonni o'chirib olinglar iltimos. Va xuddi shunday tarixiy dasturlaringiz ham agarda siz masalan nemislarni yomon deb bilsangiz degan fikr bo'lsa sizda va ularga nisbatan qandaydir inkor bo'lsa, e'tiroz bo'lsa, siz aytishingiz mumkin besh qo'l bir emas. Ularni ham ichida yaxshilari bordir deyishingiz mumkin bir misol tariqasida va bu fikringizni affirmatsiya qilib aytib yurganingizda, ongingizni ongli ravishda qayta dasturlaganingizda sizdagi tarixiy negativ buzg'unchi dastur ketadi, ya'ni pozitivga o'tadi. Endi biz ikkita qolgan dastur bilan dastur haqida gaplashamiz. Ya'ni ajdodiy dastur va karmadan kelgan dasturlar. Karmadan kelgan dasturlar bu chuqur dasturlar hisoblanadi. Bu dasturlarni yechish 60 kun ishlash bilan bog'liq. Yana karmadan kelgan dasturlar bilasizlarmi qanaqa dasturlar bo'ladi? Mana agar kimda hayotida bunday gaplar aytilgan bo'lsa, masalan, shu qanday qilib pozitivga pozitiv aytmoqchiman. Urug'imizda ko'z tushgan yoki urug'imizda shifoladim qarg'ish bor degan narsalar bo'lsa, kuchli e'tiqodlar bo'lsa va o'sha urug'i bilan ishlari yurishmasa, bor shunday, afsuski bor shunday oilalar, ularni urug'i bilan ishlari yurishmaydi, biriniki-biriniki bog'lanib ketgan bo'ladi va bir xil narsalar qaytarilaveradi. Masalan, ota-onasida, undan keyin qizida, undan keyin nabiralarida qaytarilaveradi va bu ko'p hollarda chuqur karma hisoblanadi, ya'ni kuchli karma. Hammasi birini karmasini biri atrobotka qilaveradi. Ya'ni birini karmasini ikkinchi nima avlod, undan keyingi avlod, undan keyingi avlod karmani atrobotka qilaveradi.
Va bunday dasturlarni o'zgartirsa bo'ladimi? Ha, bunday dasturlarni o'zgartirsa bo'ladi va bunday dasturlarni o'zgartirish uchun 60 kun davomida maxsus raskopkalar va texnikalar bajarilishi kerak. 60 kun davomida bajarilishi kerak va bu dasturlarni ham o'zgartirsa bo'ladi. Va undan tashqari ota-onadan, ya'ni ajdodiy dasturlar. Ajdodiy dasturlar bu ota-onangiz ishongan narsa, kuchli e'tiqodi, ota-onangizni kuchli e'tiqodi. Va bu dasturlarni ham 40 kun davomida nima uchun 40 kun deydi, mana bu o'qish kerak deyishadi, qandaydir suralarni, qandaydir duolarni 40 kun davomida o'qish kerak deyishadi. Eshitgan bo'lsangiz, buni sababi aynan mana shu ajdodiy, ajdoddan keladigan turli xil energiyalarni tozalash va poklash kiradi. Shuning uchun 40 kun davomida texnikalar bajarilsa, 40 kun davomida vazifalar bajarilsa, ajdodiy dasturlarni ham o'zgartirsa bo'ladi. Ajdodiy dasturlar o'zgargandan keyin sizning hayotingiz ham yanada kengroq imkoniyatlarga ochiladi. Va misolga hozir 5 kunlik marafonda sizda natijalar bo'lsa, endi tasavvur qiling, mana shu 5 kunlik natijalar, mana shu 5 kunlik marafondagi darsliklar, texnikalar, bular hammasi 40 kun davomida bajarilsa. 40 kun davomida turli-turli uravindagi, chunki har bir texnikani o'zini uravindi bor. Chuqur uravindagi texnikalar bu juda chuqur ishlanadigan raskopkaviy texnikalar hisoblanadi. Va shu bilan birgalikda sog'lomsizliklarga qaratilgan texnikalar, turli xil sog'lomsizliklarni ildizi bilan qo'porib olib tashlashga qaratilgan texnikalar bor. Va undan tashqari imkoniyatlarga ochilish texnikalar bor. Bular yengil texnikalar hisoblanadi. Masalan, bizning Izabella treningimizda texnikalar ertalab qilinadigan texnikalar bor va kechqurun qilinadigan texnikalar bor, uyqudan oldin bajariladigan. Ertalab qilinadigan texnikalar bu ko'proq hayotiy dasturlar. Hayotiy, tarixiy dasturlarni yechishga qaratiladi. Ular juda oson va yengil texnikalar. Ular motivatsiya beradi, ular energiya beradi. Bu texnikalarni ertalab bajarganingizdan keyin kun davomida energiyada bo'lib yurasiz. Va shu bilan birgalikda kechasi uyqudan oldin bajariladigan texnikalar bor. Uxlashga ketishdan oldin texnika bajarishadi va bu texnikani bajarganda nima uchun kechqurun bajariladi? Nima uchun kechqurun bajarilgan texnikani ertalab bajarib bo'lmaydi? Yoki nega kechqurun bajarilgan texnikani abetda bajarib bo'lmaydi? Chunki kechqurun bajariladigan texnikalar ular og'ir texnikalar. Ular kuchli trans, ya'ni chuqur trans, ular og'ir trans. Ular o'sha bloklarni yechishga, ildizga olib tushishga, turli raskopkaviy uslublardan foydalangan va chuqur ongni chuqur teta holatiga olib tushadigan texnikalar, ya'ni o'sha yerga olib tushib yechim topadigan, bizda ong osti tunnellari degan narsalar bor. Ong osti tunnellaridan o'tib borib, o'sha maxsus kerakli, bizga kerakli bo'lgan bloklarni topib, negativ dasturlarni topib, ya'ni ongga komanda beriladi, maxsus komanda beriladi. Mana shu texnikalarda ong o'sha komandani qabul qiladi, chunki biz ongimiz doim qandaydir komanda orqali ishlaydi. U komanda bizdan kelgan bo'lishi mumkin, yo u komanda bizni dasturlarimizdan kelgan bo'lishi mumkin va ko'p hollarda bizni ongimiz bizning dasturlarimizga bo'ysunadi, ya'ni bizning dasturlarimizni komandasiga bo'ysunadi. Masalan, agarda sizda balandlikdan qo'rquv bo'lsa, siz balandlikka chiqa olmaysiz. Sizni ongingiz tepaga chiqqaningizda hozir yiqilib tushasan degan fikr yuboradi sizga. Qarama pastga, chiqma tepaga, hozir yiqilib tushasan. Mana kimda balandlikda qo'rquv bo'lsa, hozir mana meni gaplarimni tasdig'ini ko'rishadi. Borma tepaga, chiqma yoqqa, borma yoqqa, yiqilib tushasan degan fikrlar olaveradi va ular tepalikka chiqishmaydi. Chunki ularda balandlikdan qo'rquv bor. Balandlikdan qo'rquv o'zi qayerdan keladi? Ong ostidagi dasturidan keladi. Qandaydir holat voqea ro'y bergan, yoshligida yoki qayerdandir eshitgan yoki ota-onasidan eshitgan va bu narsa dastur bo'lib ong ostiga o'tirib qolgan va ong ostidagi dasturga quloq soladi, bo'ysunadi va bizni xuddi shunday mashina haydashdan qo'rquv. Mashina haydashdan kimdadir qo'rquv bo'lsa, odam mashina hayda olmaydi. Nega mashina hayda olmaydi? Rulga o'tirishi bilan avariya qilib qo'ysang-chi hozir, hozir senga kimdir bosib ketsa-chi, hozir senga kimdir kirib ketsa-chi degan fikrlarni yuboraveradi ong. Va bu fikrlarni asl joyi, ya'ni lokalizatsion joyi bu ayni o'sha dasturda bo'ladi. Yo'ldan qo'rquv dasturi hisoblanadi. Bu blok. Yo'lga chiqishdan qo'rquv, rulga o'tirishdan qo'rquv. Bu blok hisoblanadi.
Va buni ham asl sabab o'tmishda bo'ladi aslida. O'tmishda qanday? Qandaydir voqea ro'y bergan, o'sha rulda o'tirgan shofir avariya bo'lgan, vafot etgan va bu shofir qarindoshi bo'lishi mumkin, yoki qo'ni-qo'shnisi bo'lishi mumkin, yoki kimnidir eshitgan va o'sha qo'rquv paydo bo'lgan. Va ong endi o'sha ong ostida qolgan dastur orqali harakat qilyapti. Ya'ni o'sha dastur ongga komanda beradi, rulga o'tirmasin degan komandani ong oladi. Endi ong sizni bo'ysundirishi kerak mana shu komandaga. Sizni bo'ysundirish uchun sizni ongingiz sizga fikr yuboradi. Avariyaga uchraysa o'tirma degan fikr keladi sizga. O'tirma rulga, senga nimadir bo'lib qoladi degan fikr keladi. Tushunyapsizlarmi? Bu sizni ongingiz sizni dasturlaringizga bo'ysunishini tasdiqlaydi. Endi buni ham yechsa bo'ladi, buni ham maxsus chuqur texnikalar orqali, ayni mana shu kechqurun bajariladigan texnikalar orqali biz chuqur bloklarni yechamiz. Chunki kechqurun bajariladigan texnikalar, uyqudan oldin bajariladigan texnikalar ana shu ong osti tunnellari orqali o'tib, maxsus nuqtalarga borib, o'sha ildizlardan bloklarni yechishga yordam beradi. Endi azizlarim va buni ham 40 kun davomida bajariladi va uyqudan oldin bajariladi, keyin yotib uxlaydi. Nima uchun aynan uyqudan oldin deb so'rashingiz mumkin? Chunki ong charchaydi. Bunaqa chuqur texnikalarni bajargandan keyin ong dam olishi kerak, chunki u charchab qoladi. Chunki u kuchli ishlagan, u chuqur vazifa bajargan, ko'p ishlagan. Shuning uchun, men misoliga qandaydir yengil ish qiladigan odamlar bor. Magazinga boradi, kuni bilan magazinda sotuvchilik qiladi, keladi, unchalik charchamaydi. Bu oson ish qiladigan odamlar va ofitsiantlar bor. Ular ham borishadi o'sha restoranga, lekin ular kun davomida og'ir patnoslarni ko'tarishadi, ovqatlarni tashishadi, pasuda yuvishadi. Ular jismoniy ko'p harakat qilishadi. Va ular uyga kelgandan keyin ular dam olishi kerak. Xuddi shunday ong ham, qachonki ong yengil vazifani, yengil mashqni bajarsa, mayli u kamroq dam olsa bo'ladi. Qachonki ong og'ir vazifani bajarsa, og'ir mashqlarni bajarsa, u ko'proq dam olishi kerak. Shu sababdan bunaqangi kuchli texnikalar bizning Izabella treningimizda uyqudan oldinga qo'yiladi va keyin yotib qo'llaniladi. Ertalab ko'proq motivatsion texnikalar qo'yiladi, yaxshi kayfiyat bilan kun davomida yurish uchun motivatsion texnikalar beriladi. Xo'p, endi bu texnikalar ham, bu texnikalar ham 6 oy muddatda 6 oy muddatda qilishingiz kerak bo'ladi. Nima uchun 6 oy muddatda qilinadi? 6 oy muddat qilinishining sababi meni maqsadim sizni hayotiy blokingizni yechish, sizni ajdodiy blokingizni yechish, sizni tarixiy blokingizni yechish va hatto karma blokingizga ham kirib chiqish. Ya'ni hattoki o'sha joyda ham qandaydir o'zgarish hosil qilishga harakat qilish. Shuning uchun texnikalar 6 oy davomida qilinadi. Vaqti kelsa bir kunda 2 ta texnika qilinadi, ya'ni ertalab 2 ta texnika qilinadi, kechqurun 2 ta texnika qiladi. Maxsus struktura, shablon bo'yicha qilinadi va har kuni vazifalar beriladi, qilinishi kerak bo'lgan va har kun vazifadan so'ng texnika bajarilishi kerak bo'ladi. Bular bir-biriga bog'lanib ketgan bo'ladi. Shuning uchun agarda siz menda natija bo'lmaydi, bu safar ham bo'lmaydimi deb yozyapsizmi? Demak, men sizga tushuntirib o'tdim, hozir shuncha tushuntirdim. Siz savolni to'g'ri bergansiz, shuning uchun hozir tushuntirganlarim boshqalarga ham foydali bo'ladi. Sizda natija bo'lmasligining sababi sizning blokingiz mana shu chuqur bloklarni biridan bo'lishi mumkin. Va bu chuqur bloklarni yechish uchun albatta Izabella treningimizga keling. Chunki Izabella treningimizda siz 5 kun texnika bajarmaysiz, 5 kun vazifa bajarmaysiz, siz 60 kun davomida, 6 oy davomida, uzr adashdim, 6 oy davomida har kuni texnikalar qilasiz, har kuni vazifalar qilasiz, ya'ni 6 oy ichida 180 kun. 180 kunda ichida sizni eng chuqur bloklaringizni ham tak tomiri bilan sug'urib tashlaymiz. Maxsus texnikalar orqali va undan tashqari Izabella treningimizda yana plus tomoni jonli darsliklar bor. Xuddi mana hozir siz bilan men o'tilayotgandek jonli darsliklarda biz tahlil qilamiz. Qanday texnikani bajaryapti, nima holat ro'y beryapti o'quvchida. Agarda masalan bir xil paytda o'quvchi assalomu alaykum deganimda, ya'ni texnika boshlanganda
ular uyquga ketadi. Eng qiziq joyi qaranglar-da, ong o'yini. Bu ong o'yini deb ataladi. Assalomu alaykum degan joyda ular uyquga ketadi. Endi ko'zingizni oching degan joyimda ko'zini ochadi. Ya'ni assalomu alaykum deganda ong ularni uxlatib qo'yadi. Ko'zingizni oching deganda ularni ko'zlari ochiladi. Buni sababi ham mana shu dasturlarni juda ham chuqurligi, dastur shu darajada kuchliki, ong tirmashib oladi da ruxsat bermaydi o'sha dasturga kirib borishimizga. Tirmashib oladi da ruxsat bermaydi biz o'sha blokni yechishimizga ruxsat bermaydi ong. Va bunda men o'quvchilarimga ong bilan kelishish yo'llarini o'rgataman. Qanday qilib ong bilan, chunki biz ongni boshqara olmaymiz, ong bizni boshqaradi. Biz ong bilan urusha olmaymiz, ong kerak bo'lsa bizni uxlatib qo'yadi. Ya'ni ong bizdan kuchli. Lekin ong bilan kelishib bo'ladi, ong bilan kelishda bo'ladi. Va mana shu tahlil darsliklarida keyin agar kimda bunday holatlar ro'y bergan bo'lsa, men u o'quvchilarga ong bilan kelishish yo'llarini o'rgataman. Qanday qilib ongni aldab o'tish yo'llarini o'rgataman. To'g'ri, ongni aldab bo'lmaydi, lekin bu yerda aynan to'g'ri va foydali manipulyativ uslublarni ishlatish yo'llarini o'rgataman o'quvchilarga va o'quvchilar o'z onglarini oddiy til bilan aytganda chiroyli manipulyatsiya qilishadi. Ular bilan kelishgan holda, xuddi yosh bola bilan kelishgan holda. Va bu ularni foydasiga, bu ularga yordam beradi. Chunki ular shu tariqa o'zlarining dasturlarini, bloklarini yecha olishadi va hayotlarini go'zallikka to'ldira oladi. Shuning uchun agarda sizda natija marafon vaqtlarida bo'lib, marafondan keyin natija to'xtaydimi? Mana boshqa psixologlarda deb yozgansiz-da, boshqa psixologlarda shunday bo'ladimi? Unda bu yerda ikkita narsa bo'lishi mumkin. Birinchisi, psixologning tajribasizligi bo'lishi mumkin. Ikkinchisi, sizdagi chuqur dasturlar bo'lishi mumkin. Shu ikkalasidan bittasi. O'ylab ko'ring, qani sizda nima? Ikkalasidan qaysi biri? O'zi umuman aytganda ustoz tanlaganda yoki psixolog tanlaganda albatta psixologni erishgan natijasini ko'rishingiz kerak va bu natija ko'pchilikda natija bu illyuziya bo'ladi-da, yolg'on degan bo'ladi natija. Ayni mana shu har bir siz borib o'qimoqchi bo'lgan ustozingiz, siz borib o'rganmoqchi bo'lgan odamingiz o'zi qanday g'alabaga erishgan, o'zi qanday g'olibiyatni qo'lga kiritgan, o'zi qanday yo'lni bosib o'tgan. Mana shu narsaga e'tibor qarating. Agar u ustoz o'zi ya'ni regaliyalardan tashqari, ya'ni har bir ustozni o'zini regaliyasi bo'ladi. Regaliyalar degani bu nima degani? Uni o'qigan o'quv yurtlari, uni unvonlari. Uni ana shu unvonlari, o'qigan kurslari, o'quvlaridan tashqari uni shaxsiy tajribasini ham kuzatishingiz kerak. Ya'ni qanday bo'lgan oldin, nima ish qilgan, qayerda bo'lgan va hozir nima ish qilyapti. Shaxsiy tajribasida u o'ziga yordam bera oldimi? Chunki haqiqiy kuchli bilimga ega bo'lgan ustoz avvalambor o'ziga yordam bera olgan ustoz bo'ladi. Shu sababdan ustoz tanlaganda ayni mana shu narsalarga ham e'tibor qaratishingiz kerak. Shaxsiy tajribada haqiqatdan ham qandaydir o'z ustidan g'alaba qozona olgan ustozlarda o'qishingizni tavsiya etaman. Men hozir menga kelib o'qinglar demayapman. Men mana shu narsaga e'tibor qaratinglar deyapman, chunki menda hamma ham o'qiy olmaydi. Hammada ham Isroil maktabida o'qish uchun pul bor emas. Bizda kurslar narxi baland. Biz arzon turmaydi bizda kurslar, chunki bizni maktabimiz Isroil maktabi va shu bilan birgalikda ya'ni maktabimiz ofisi, bosh ofisimiz Isroilda va biz barcha naloglarni, hamma narsa bizda Isroilda to'lanadi, Isroilga va pul ham Isroilga kiritiladi. Shu sababdan onlayn kabinetlar ham hammasi chet elniki, ya'ni O'zbekiston onlayn kabinetlaridan biz foydalanmaymiz. Bizning kabinetlarimiz ham, maktabimiz ham hammasi chet el platformalarida turadi. Shu sababdan bizda rasxodlar katta bo'lgani uchun kurslarimizni narxi baland. Siz bizning kursimizda o'qishingiz shart emas. Yaxshi birorta o'zingizga ustoz topib, o'sha ustozni borib kurslarda o'qishingiz mumkin, lekin ustoz topib, o'sha ustozni kurslarda o'qigan vaqtingizda e'tibor berib tahlil qilishni o'rganing. Tahlil qiling. Qanday bu ustoz? Qanday bilimga ega? Qanday tajribaga ega? Kuchli bilimi bormi? Chunki o'ziga yordam bera olgan va yuqori natijaga o'quvchilarini olib chiqa olgan ustozgina sizni natijaga olib chiqadi. Ikkinchi
odamni ko'rsangiz, men ong osti dasturlari bilan ishlayman deydi-da. Va u qay darajada tajribaga ega ong osti dasturlari bo'yicha qaysi uslublardan foydalanadi? Chunki ong osti dasturi bilan ishlash uslublari juda ham ko'p. Aynan qaysi uslublardan foydalanadi? Uslublari agressiv uslublarmi yoki yumshoq uslublarmi? Bu yerda juda ham ko'p turli xillari bor. Mana shu narsalarga e'tibor qaratishlaringizni so'rayman. Ana undan keyin borib o'qishlaringizni so'rayman. Shunda mana bu hozir yozganlaringizda bunday natija bo'ladimi, mana bundan natija bo'ladimi degan ikkilanishlar va qo'rquv bo'lmaydi. Chunki bu sizda hozir sizning qo'rquvingiz aytayapti. Shuning uchun ustoz tanlaganda to'g'ri ustozni tanlashga harakat qilinglar. Va endi biz aslida sizlar bilan bugungi mavzuni aytib o'tyapmiz, chunki hozirgi gapirgan gaplarim hammasi bugungi mavzuyimizga tegishli. Endi hayotiy dasturlarda ongni qayta dasturlash va hayotiy dasturlarda hayotga katta pullarni kirib kelishni turli xil qadamlari bor. Va bu qadamlarni o'zingiz ham bajarsangiz bo'ladi. Men sizlarga hozir shu qadamlarni aytib o'taman. Bu qadamlarni o'zingiz bajarib, o'zingiz va shu qadamlardan orqali asta-sekin hayotingizga go'zal o'zgarishlar kiritishingiz mumkin va shu bilan birgalikda tepada aytib o'tganimdek zanezabiliya treninglarimizga kelib, zanezabiliya treninglarimizda o'qib, ongingizni qayta dasturlab, chuqur-chuqur bloklaringizni yechib, hayotingizga go'zal o'zgarishlar ham kiritishingiz mumkin. Men tepada aytib o'tganimdek, hayotingizga imkoniyatlar kirib kelishini istaysizmi? Unda imkoniyatlardan foydalangan holda tasavvur kuchini ishlating. Azizlarim, tasavvur kuchi ishlashi haqida hamma kitoblarda yozilgan. Sekretni o'qigan bo'lsangiz kerak. Sekretda yozilgan. Juda ham ko'p odamlar o'z hayotiy tajribasida o'z tasavvur kuchidan foydalanib, juda ham ko'p sog'lomsizliklardan shifolanishgan. Masalan, misoliga Napoleon Hillning O'yla va boy bo'l kitoblarini o'qigan bo'lsalaringiz, bu o'zbek tilida sal boshqacharoq bo'lsa kerak, men ruschasini o'qiganman, Думай и богатей kitobi o'qigan bo'lsangiz, bu kitoblarda ham tasavvur kuchidan foydalanish muhimligi haqida gapirilgan. Hamma joyda tasavvur kuchi qanchalik kerakligi va tasavvur kuchidan to'g'ri foydalanish haqida hamma joyda aytib o'tilgan. Va biz sizlar bilan bugun aynan mana shu tasavvur kuchini to'g'ri ishlatish haqida bo'ladi bugungi mavzuyimiz va tepada aytib o'tganimdek, bugungi mavzudagi tasavvur kuchini ishlatish ham agarda sizning bloglaringiz hayotiy va tarixiy bo'lsa yordam beradi. Сразу yordam beradi, momental yordam beradi. Endi o'ylab qaranglar, har bir insonda bloglar faqatgina ajdodiy yoki faqatgina karma emas. Ha, ajdodiy masalan 100% deb oladigan bo'lsak blokini misoli utrirovat qilgan holda biz 100% deb oladigan bo'lsak dasturlarni, ong osti dasturlarini. Mana shu 100% ong osti dasturlarini ichida 10% karmadan kelgan dasturlar bo'ladi. Shu 10% bitta 90% qolyapti. Masalan, 90% ning ichidan 20% ajdodiy dasturlar bo'ladi. Birgalikda 30%. 70% qolyapti. 70% dasturlar 35-35% bo'lib bo'linadi. 35% bu hayotiy dasturlar bo'ladi, chunki hayotiy dasturlar ular doimo ko'p. 35 hattoki 40% ham bo'lishi mumkin hayotiy dasturlar. 30%, 25% bo'lishi mumkin tarixiy dasturlar. Tarixiy dasturlar bilan hayotiy dasturlar aslida ko'proq va baribir hayotiy dasturlar eng ko'p hisoblanadi, chunki bu sizning hayotiy tajribangiz. Tug'ilganingizdan hozirgi kungacha olgan hayotiy tajribangiz va ong ko'z bilan ko'rgan va quloq bilan eshitgan narsaga juda ham ishonadi. Shuning uchun hayotiy dasturlar ham hammada ko'p. Va bugungi mana bu tasavvur kuchini to'g'ri ishlatish va tasavvur kuchidan to'g'ri foydalanish darsligimiz mashqlari hozirga beraman. Bu mashqlar sizni aynan hayotiy dasturlaringizga yordam beradi. Tez va oson yechiladi hayotiy dasturlaringiz va siz natijani ham tez va oson ko'rasiz. Faqat qadam-qadam to'g'ri bajarish kerak. Qadam-qadam to'g'ri bajarsangiz, shunda hayotiy dasturlaringiz va tarixiy dasturlaringiz oson va yengil yechiladi va siz ko'rasiz, hayotingizda сразу o'zgarish bo'lishni boshlaydi. Hech bo'lmaganda kuchli motivatsiya olasiz. Hech bo'lmaganda chuqur energiya olasiz va undan keyin asta-sekin natijalarni ko'raverasiz va bu natijalar hali 1 oy davomida davom etishi mumkin. 2 oy, 3 oy davomida ham davom etaveradi. Sizda natijalar bo'laveradi hali dalshi ham sizda.
tepada aytib o'tganimdek, ajdodiy dasturlar bilan karma dasturlar bular alohida mavzu va juda kam qismni egallaydi. Juda kam qismni. Ular birgalikda 30% bo'lishi mumkin. Endi qanday qilib tasavvur kuchidan to'g'ri foydalanish kerak? Tasavvur kuchidan to'g'ri foydalanish uchun sizlar avvalambor qanaqa, mana misolga agar biz pul haqida gapiradigan bo'lsak, bugungi kunda hamma anaqasi pul deydi. Hammani istagi pul, ko'pchilik pul deydi. Mana biz apros berganimizda ham, aprosniklarda ham qaysi mavzu sizga qiziq desak, kamida 80-90% pul deb aytishadi. Qolgan 5-10% boshqa mavzuni aytishda ko'pi pul deydi. Shuning uchun aytmoqchimanki, kelinglar pulni misol qilib olamiz. Va agarda siz qancha pul agarda siz qancha pul topishingizni bilmasangiz, unda sizni ongingiz sizga nimani olib kelib berishini bilmaydi. Pul xohlaysizmi? Unda aynan qancha summa pul xohlashingizni aniqlashingiz kerak. Ya'ni men qancha summa pul xohlayman? 1 million dollar, 2 million dollar, 3 million dollar, 1 milliard dollar ahamiyatsiz. Ana shu summa miqdorini ongga tushuntirishingiz kerak. Ongingiz sizga o'sha tasavvurni ko'rsatishi uchun. Agar ongingizda bu tasavvur bo'lmasa, unda 1 million dollar pul qancha pul bo'lishi mumkin deb internetlardan rasmlarini bo'lsa ham qidirib topishga harakat qiling. Ya'ni qancha pul bo'ladi? U 1 chimadan pul bo'ladimi? 2 chimadan pul bo'ladimi? 3 chimadan pul bo'ladimi? Qancha bo'ladi? Mana shuni hech bo'lmaganda internetda rasmlarini topib ko'rishga harakat qiling. Chunki ongga ko'rsatish kerak. Ong ko'rgan narsasini tan oladi, ko'rmagan narsasini tan olmaydi. Bu birinchi qadam. İkinci qadam, mana shu pulni sizga keladigan misoli 1 million dollar pulni qanaqa kupyuralarda xohlaysiz? U qanday kupyura bo'lishi kerak? 50 dollarlik kupyura bo'lishi kerakmi yoki 100 dollarlik bo'lishi kerakmi yoki 10 dollar, 20 dollar bo'lsa bo'laveradimi? Ya'ni mana shu narsasini ham yozishingiz kerak bo'ladi albatta daftaringizga. Hozir hamma narsa oldin daftarga yoziladi. Undan keyin tasavvur. Biz sizlar bilan bugun texnika bajaramizmi? Mana shu bugun texnikada birgalikda tasavvur qilamiz. Hozir daftaringizga yozing. Qanaqa kupyuralar bo'lishi kerak ular? 100 dollarlikmi, 50 dollarlikmi, qanaqa bo'ladi? Agar 100 dollarlik bo'lsa, unda 100 dollarlik kupyura qanaqa, qanday bo'lishi mumkinligini o'ylab ko'ring. Esingizdan chiqib qolmasin. Bir xil ko'zmiyamda qanaqa bo'lar edi 100 dollarlik kupyura? Nimasi bor o'tda? Qanday edi u? Deb o'ylanib qolishadi. Ha, o'sha kal chol bobo o'sha 100 dollarlikda turadi. 50 dollarlik qanaqa edi? 20 dollarlik qanaqa edi? Mana shu kupyuralarni ham qanaqa ko'rinishini, uni tuzilishini eslab ko'ring. Nima rasm chizilgan, rangi qanaqa bo'ladi? Mana shu narsalarni ham eslab ko'rishga harakat qiling, chunki ong yo'lni ko'rishi kerak. Ong siz undan nima istashingizni bilishi kerak. Agarda siz ongga nima istashingizni ko'rsatmasangiz, u sizga qanday qilib olib kelib beradi? Bu narsalarni sizga tortib olib kelishi uchun siz nima xohlashingizni u tushunib yetishi kerak. Bu ikkinchi qadam. Va uchinchi qadam endi mana shu pullarni energiyasini his qilishingiz kerak. Ya'ni ularni qo'lingizga olishingiz kerak bu pullarni. Qo'lingizga olib his qilib ko'rishingiz kerak. Shu pullarni qo'lingizga olib xayolan sanab ko'rishingiz kerak. Masalan, 1 pochka 100 talik, 2 pochka 100 talik, 3 pochka 100 talik, 1 pochka 50 talik xayolan qo'lingizga olib. Bu nima uchun qilinadi? Energiyasini his qilishingiz uchun qilinadi. Chunki pulni energiyasi bor. Va agarda siz hattoki tasavvuriy pulni qo'lingizga olsangiz, tasavvuriy pulni energiyasini his qilishni boshlasangiz, men sizga va'da beraman, siz hatto pulni haqiqatan sizni oldingizda yo'q bo'ladi u pul, lekin siz o'sha pulni hidini his qilasiz. Chunki sizni ongingiz o'sha pulni hidini sizga eslatadi. Tushunyapsizmi? Bu juda ham ajoyib praktika. Agarda siz to'g'ri vizualizatsiya, ya'ni to'g'ri tasavvur kuchidan foydalanishni o'rgansangiz, bu ham sizga juda katta yordam beradi. Undan keyingi qadam bu yerda mana shu siz pulingiz bor bo'lgan vaqtda, shuncha pulni qo'lingizda ushlab turgan vaqtda endi sizdagi ichki hissiyotlar haqiqiy yoki haqiqiy emasligini aniqlashimiz kerak. Va bu yerda biz nima qilamiz? Pulimiz bor vaqtda atrofimizda biz nimalarni ko'ryapmiz? Nima narsalarni ko'ryapmiz? Qanday narsalar bor bizning atrofimizda? Atrofga nazar tashlash kerak. Kechirasizlar, atrofdagi narsalarni, qanday odamlar bor atrofimizda, ya'ni biz shuncha boy millioner bo'lib ketdik. Endi atrofimizda qanday odamlar bor?
biz nimalarni ko'ryapmiz, qanday mebellar bor, qanaqa xonada biz, qanaqa uyda biz, mana shu narsani ham bir eslab kuzatib ko'rish kerak bo'ladi. Ham sizni ongingiz boylikni qanday tasavvur qiladi? Agarda masalan siz qo'lingizda 1 million dollar pulni tasavvur qilsangiz, u ingizda eski futbolkangizni tasavvur qilsangiz, unda ong aytadi, bu o'zim nimani xohlayapti? Eski futbolkani xohlayaptimi yo 1 million dollar pulni xohlayaptimi? Agarda masalan siz 1 million dollar pulni tasavvur qilsangiz, va siz xonani ichida hech qanday mebellar yo'qligini tasavvur qilsangiz, masalan, misol qilib aytayapman-da, haligi divan, yirtiq divan, eskirib ketgan kravat, eskirib ketgan pardalar, mana shunday narsalarni tasavvur qilsangiz, misol, bu misoli, sizni ongingiz tushunmaydi. Men bu nimani xohlayapti o'zi, dedi, boylikdimi? Yoki nimani xohlayapti? Shuni ongingiz angla olmaydi va bu juda ham muhim, ongga anglatish kerak. Va undan keyingi qadam, mana shu atrofdagilarni ko'rganda siz o'zi aslida bu dissotsiatsiya holati deyiladi. Ya'ni tashqaridagi muhitni kuzatgan holda dissotsiatsiya, uzoqdan turib, tashqaridan turib, mana shu ichkaridagi narsalarni, shu uy ichkarisidagi jihozlarni, odamlarni, kimlar borligini tashqaridan ko'rsatish kerak ongga dissotsiatsiya holatidan turib. Va undan keyingi qadam albatta hissiyotlar. Va albatta siz hissiyotlaringizni ongingizga ko'rsatishingiz kerak. Ya'ni men mana shuncha pulim bo'lsa, men mana shunaqangi uy joylarda, mana shunaqangi obstanovkada yashasam, men xursand bo'laman. Ya'ni ong sizni tasavvuringiz orqali yakuniy natijani ko'rishi kerak. Yakuniy natija men xursand bo'laman. Ya'ni bu niyat qilish degani. Men misoliga niyat qilganda ham niyatni to'g'ri qilish kerakligini o'rgatdim men sizlarga. Kechagi darslarda buni ham o'rgandilaringiz. Va buni ham to'g'ri qilish kerak. Siz tasavvur kuchidan foydalanganda ham tasavvur kuchi orqali u yoki bu narsani hayotingizga chaqirib olmoqchi yoki tortib olmoqchi bo'lsangiz, bunda albatta yakuniy natijani chiroyli va go'zal qilib ko'rishingiz kerak. Shunda sizni ongingiz aytadi, ha, demak bu mana shuncha miqdorda pul xohlayapti. Va siz ko'rsatgan mayda-mayda kupyuralar, 100 dollarlik kupyuralar, mana shuncha pochka 50 dollar, mana shuncha pochka deganingiz, bu ongga yana ham chuqurroq tushunib yetishiga yordam beryapti. Va undan keyin siz aytsangiz, mana men bu pullarni olib, va shunday hisoblayman, ko'raman, kupyuralarni taniyman, mana shu kupyuralarni bilaman, qanday tuzilishini, qanaqa ekanligini, ular ranglarini bilaman deganingizda, ongingiz aytadi, ha, demak bu nima xohlashini bilar ekan deydi. Bu nima xohlashini bilyapti deydi. Va undan so'ng siz mana shu pullarni olib, atrofda ham go'zallikni, boylikni ko'rsangiz, ongingiz aytadi, demak bu tayyor ekan bu pulga. Qo'rquv yo'q bo'ladi-da, chunki atrofda go'zalliklar bo'lmasa, hali yirtiq, yaxshi emas tasavvur bo'lsa, bu degan sizda ongingizda qo'rquv bor degan. Shuning uchun bu negativ tasavvurlarni olib tashlaymiz-da, go'zallikni tasavvur qilamiz. Qimmatbaho jihozlar, yaxshi bir do'stingiz, yaqinlaringiz, ota-onangiz, sevgi, muhabbat, hamma bir-biri bilan kulib gaplashyapti, hamma bir-biri bilan baxtli ekanligini, ya'ni go'zal narsalarni tasavvur qilamiz. Va shunda ong aytadi, ha, demak bu mana shu xohlagan narsalari buni go'zallikka olib borar ekan. Demak mana shu katta pullar bunga baxt berar ekan, oilasi bilan yaxshi yashashni olib borar ekan. Misoliga to'qchilik yoki bo'lmasam izobiliya, mulkulchilikni berar ekan oilasiga ham, o'ziga ham, yaqinlariga ham, uy joyida ham, hamma joyida to'kislik bo'ladi deb o'ylaydi ong. Va undan so'ng oxirida yakuniy natijada qalban xursand bo'lganingizni va qalban shukronalik keltirganingizni, ya'ni xursand bo'lganingizni birinchi ko'rsatasiz, ya'ni men mana shu narsalarim bo'lsa qalban xursand bo'laman degan bo'lasiz ongingizga. Ya'ni mana shu narsalar menda bo'lsa, men xursand bo'laman. Menga yoqadi, men maza qilaman mana shu narsalarim bo'lsa degan bo'lasiz va undan keyin yakuniy natija bu tasdiq deb ataladi. Tasdiq da siz shukronalikni ishlatishingiz kerak. Masalan, Allohga shukronalik
qalbingizda shukronalik keltirishingiz kerak bo'ladi, chunki hamma narsa Allohning inoyati bilan bo'ladi. Siz hattoki tasavvur qilsangiz ham, agar bunga Allohning rozi rizoligi bo'lmasa, sizga kirib kelmaydi. Shuning uchun bu yerda ham Allohning rozi rizoligi bilan bo'ladi. Shu sababdan siz Allohga shukronalik keltirgan vaqtingizda o'zi aslida tasdiqlayapsiz ongingizga. Ha, men mana shu narsani qabul qilishga tayyorman. Men mana shu narsani olishga tayyorman deyapsiz. Ongingiz shunda tasdiqni ko'ryapti. Ha, bu uje Allohga shukronalik keltiryapti. Demak, bu haqiqatdan ham tayyor pul meditatsiyasini strukturasini aytib berdim. Qadamma-qadam strukturani oldingiz. Va har bir meditatsiyani o'zi aslida o'zining strukturasi bo'ladi. Har bir texnikani ham aslida o'zining strukturalari bo'ladi. Va bunday strukturalarni men ko'proq mening mentorlik kursimda o'rgataman o'quvchilarimga va Izabilia treningimda bu texnikalarni o'zi yakuniy tayyorlanganini, tayyorini sizlar olasizlar. Va hozir biz sizlar bilan aytib o'tgan qadamlarni tasavvur orqali hozir tasavvur qilamiz. Va bu yerda ham natija sizda juda tezlik bilan bo'ladi, chunki men sizlarga hozir qadamma-qadam tushuntirib berganimdek, biz bu yerda bir go'zal etaplarni bosib o'tamiz. Qani endi hozir 2 minut tanaffus, men borib suv olib kelaman, salqin suv bilasizlar, biz meditatsiyadan oldin suv ichamiz. 2 minut tanaffus, borib suv olib kelaman, sizlar ham o'zlaringizga suv olib kelinglar. Xo'pmi? Bo'ldi. Men qaytib keldim, suv ichdim. Ana endi kelinglar, hozir texnikani birgalikda bajaramiz. Hamma tayyor bo'lsa, o'ziga qulay holatda o'tirib oladi. E'tibor qaratinglar, o'tirib olasiz. Yotib texnikani bajarmanglar, chunki uxlab qolishingiz mumkin. Undan ko'ra o'tirib olsangiz, uxlab qolmaysiz. Salqin suv ichib olsangiz, yana ham uxlab qolmaysiz. Va endi birgalikda hammamiz hozir bu texnikani bajaramiz. Ko'zlaringizni yumasiz, chuqur nafas olasiz. Havo chiqarasiz. Yana chuqur nafas olasiz. Havo chiqarasiz. Va yana chuqur nafas olasiz. Havo chiqarasiz. Diqqat e'tiboringizni nafas olishingizga va havo chiqarishingizga qaratasiz. Diqqat e'tiboringizni nafas olishingizda va havo chiqarishingizda. Diqqat e'tiboringiz jamlanganda nafas olishingizni tinglashni boshlagan vaqtingizda sizning fikr xayollaringiz to'xtaydi. Shu vaqtda diqqatingizni mening so'zlarimni tinglashga qarating. Mening so'zlarimni diqqat bilan tinglang. Ayni mana shu vaqt, shu damda sizning ongingiz tinchlanganini, xotirjam bo'lganini his qilasiz. Agarda siz meditatsiyani men bilan birgalikda tinch va sokin, hech kim sizga xalaqit bermaydigan xonada bajarayotgan bo'lsangiz. Agarda shu vaqtda televizor yoniq yoki bo'lmasa yana qandaydir boshqa shovqinlar bo'lsa, sizning ongingiz meditativ holatga kira olmaydi. Chunki tashqi shovqinlar xalaqit beradi. Aynan shu sababli meditatsiyada xonada bajarish kerak. Texnikalarni ham. Diqqat e'tiboringiz mening so'zlarimga qaratilsin. Mening so'zlarimni
diqqat bilan tinglang. Va hozir o'zingiz hayotingizga tortib olishingiz mumkin bo'lgan miqdordagi pul miqdorini o'ylab ko'ring. Qancha pul istaysiz? 10 ming dollar, 100 ming dollar, 1 million dollar yoki undan ham katta. Va endi mana shu o'zingiz ongingizda o'ylab ko'rgan summani tasavvur qiling. Shu pulni tasavvur qiling. Bu qancha pul? Bir pochkami, ikki pochkami, uch pochkami, to'rt pochkami, yuz pochkami yoki 200 ta pochkami? Tasavvur qiling. Bir chimadan pulmi, bir seyf pulmi, qancha pul bu? Siz xohlagan summa necha pochka pul bo'ladi? Siz xohlagan summa qancha pul bo'ladi? Shu haqida o'ylab ko'ring. Endi mana shu pullarni qanaqa kupyuralar ekanligini tasavvur qiling. 50 dollarlik kupyurami, 100 dollarlik kupyurami, 10 dollarlik kupyurami, qanaqa kupyuralar tasavvur qiling. Endi mana shu pullarni, shu kupyuralarni oldiga yaqinlashib, shu kupyuralarni qo'llaringiz bilan ushlab ko'ring. Tasavvuriy qo'llaringiz bilan ushlab ko'ring shu kupyuralarni. Va bu pullarni energiyasini his qilib ko'ring. Energiyasini. Qanaqa energiya kelyapti bu pullardan? Qanday energiya bor bu pullarda? O'zingizni bo'sh qo'ygan holda xayolan bu pullarni ushlayotganingizni tasavvur qiling. Xayolan bu pullarni energiyasini qo'llaringizda his qilishga harakat qiling. Hozir kimnidir qo'lida vibratsiya, to'lqin, iliqlik yoki issiqlik bo'lishi mumkin. Bu normal holat. Kimnidir dimog'iga pul hidi urilishi mumkin. Kimdir pul hidini his qilishi mumkin. Bu ham normal holat. Va endi mana shu pullarni, mana shu energiyani his qilganingizdan so'ng atrofda nimalar borligi, kimlar borligi, qanday odamlar borligi shu haqida o'ylab ko'ring. Ya'ni mana shuncha pulni ko'ryapsiz. Atrofda kimlar bor? Nimalar bor? Kimlarni ko'ryapsiz? U odamlar ni baxtli tasavvur qiling. Xursand tasavvur qiling. Agar odamlar bo'lsa, jihozlar, mebellar bo'lsa, jihozlar, mebellarni yangi, chiroyli jihozlarni tasavvur qiling. Va yana atrofda nimalar bor? Tasavvur qiling. Go'zallikda, go'zallikda ongingiz sizga ko'rsatadi. Men aytayotgan
go'zallikni tasavvur qiling. Men aytayotgan go'zallikni tasavvur qiling. Yaxshi insonlarni tasavvur qiling. Go'zal mebellar va jihozlarni tasavvur qiling. Va endi mana shuncha pullar, shuncha go'zallik, shuncha insonlar, yaxshi insonlar va ular orasida siz o'zingiz borsiz, mana siz borsiz ular orasida. Xursand bo'ling. Chunki shuncha go'zal vaqtda, go'zalliklar orasida, katta pullar orasida turibsiz. Xursand bo'ling. Qalban xursand bo'ling. Qalban his qiling bu xursandchilikni. Qalban xursand bo'ling. Tanangizdagi ko'tarinki energiyaga e'tibor qarating. Va endi siz xuddi o'zingizga o'xshagan boy, yaxshi, iymonli, insofli odamlar davrasida ekanligingizni tasavvur qiling. Ularning ham pullari ko'p. Ular ham boy badavlat, iymonli, insofli, yaxshi insonlar. Va siz hozir shunday auradasiz, shunday boylik polyasidasiz. Va endi mana shu tasavvurlarni ko'rgan vaqtingizda, tasavvur qilgan vaqtingizda qalbingizdan xursand bo'ling. Qalban xursandchilikni his qiling. Malatsi. Endi esa xayolan Allohga shukronalik keltiring. Shunday go'zal boylik energiyasini, katta pullarni hayotingizga kirib kelishiga ruxsat bergan Allohga shukronalik keltiring. Va endi asta-sekin hozir va shu onga qayting. Chuqur nafas olib, havo chiqarib, ko'zingizni oching. Azizlarim, ko'rib turganingizdek, hozir siz juda zo'r ajoyib texnikani bajardilaringiz va eng qizig'i bu texnikada sizlar pul energiyasini his qildilaringiz. Bu texnikada ko'pchilik pul hidini ham his qildi. Bu degani sizda pul dasturlari bor. Siz pul dasturlarini yaxshi qabul qilasiz. Kim his qilmagan bo'lsa hech kisi yo'q. Sizlar yana va yana va yana bu texnikani bajaringlar. Men sizlarga tepada aytib o'tdim. Agarda sizda ajdodiy bloklar bo'lsa, unda chuqurroq ishlanishi kerak. Hayotiy bloklaringiz oson va yengil yechiladi mana shu texnikalarda. Ajdodiy va karmadan kelgan chuqur dasturlarni yechib, hayotingizni butunlay o'zgartirish istagingiz bo'lsa, unda bizning 6 oylik 180 kun davomida
bo'ladigan Izabella 12 treningimizga kelinglarni har kuni bajarasizlar va har kuni yozma mashqlar, vazifalar beriladi sizlarga va qo'shimcha jonli darsliklar o'tiladi va bular barisi 6 oy davomida bo'ladi. Ya'ni 6 oy davomida siz mening auramda, mening polamda bo'lasiz va 6 oy davomida ongingizdagi bloklarni yechib, ongingizni katta pullarga qaytadan dasturlaysizlar. Ana o'shanda sizning hayotingiz ham go'zal tarzda o'zgaradi. Azizlarim, bugün marafonimizni shu bilan yakunlaymiz. Oxirgi kuni bugun marafonimiz tugaydi. Lekin shu bilan birgalikda men sizlarni baringizga katta rahmat aytmoqchiman. O'z vaqtingizni ayamasdan shu marafonga kelganingiz uchun, rivojlanish, ulg'ayish yo'lida bo'lganingiz uchun. Chunki men uchun eng muhimi hech bo'lmaganda mana shu 5 kunda ichida siz rivojlandingiz. Juda ko'p narsani angladingiz, juda ko'p narsani tushundingiz, o'zingiz uchun juda chiroyli insightlar oldingiz va chiroyli natijalar bo'ldi va bugungi texnikadan so'ng sizlarda yana natija kuchayadi, yana ham kuchayadi natija. Chunki biz sizlar bilan hozir ongni yana ham katta pullarga dasturladik. Bu degani sizda bugundan o'zidanoq chiroyli natijalar bo'lishni boshlaydi. Va agarda kimda-kim biz bilan 6 oy ya'ni 180 kun birgalikda rivojlanishni, ulg'ayishni istasa, unda mana boyagina aytishdi, 21 ta joy qoldi. Bor yo'g'i, oxirgi 21 ta joy qolgan, chunki kabinetlarimiz to'lib bo'lgan. Mana shu oxirgi 21 ta joydan foydalanib olishingizni maslahat beraman. Isabella treningimga $250 turadi. $250 bu 6 oyga, ya'ni 6 oy 180 kun siz mashq qilishingiz, texnikalarni bajarishingiz, vazifalarni bajarishingiz, jonli tahlil darsliklarida ishtirok etishingiz, hammasi 6 oy davomida meni polyamda, meni auramda bo'lishingiz $250 turadi. Shuning uchun azizlarim, albatta qo'shilinglar, rivojlaninglar, ulg'ayinglar, yana ham yuqori natijalarga chiqinglar va hayotingizni go'zal tarzda o'zgartiring. Barchangizga katta rahmat va barchangizni Izabella yo'q, 21 ta odam qo'shila olar ekan, Izabella treningida kutib qolaman. Salomat bo'linglar azizlarim. Salomat bo'linglar.